Assalomu alaykum. San'at voqelikning quyultirilgan shakli degan edi Balzak. Biz har kuni oynaga qarab o'z qiyofamizni ko'rib zerikmaganimiz kabi, san'at ham doimo bizni o'ziga ohangrabodek tortib turadi. Demak, bizning bugungi kino va teatr san'ati haqidagi ko'rsatuvimizga ham befarq bo'lmaysiz degan umiddamiz. Biz boshladik. Bugun ko'rsatuvimizda O'zbek Milliy akademik drama teatridan xabarlar. Ko'chki premyeraga tayyorlanmoqda. Jurnalist Qo'chqor Norqobilovning dramaturgiyadagi debyuti. Biz ham odammiz. Milliy teatr aktyorlari ijrosida. Qor qo'yinda Lola filmi unga o'zbek kino san'atiga yo'llanma bergan edi. Ko'rgulik filmi esa uni rejissyor sifatidagi mavqeini mustahkamladi deyishimiz mumkin. Juda ko'pchilikning e'tirof va e'tirozlariga sabab bo'lgan Sevinch hamda Telba filmlari esa yoshlar bilan tez til topisha oladigan, tomoshabin didini nozik ilg'aydigan kinorejissyor paydo bo'lganligidan xabar berdi. O'to filmi esa bugungi zamonaviy o'zbek kinosining qiyofasi sifatida e'tirof etilmoqda. Yuqorida sanab o'tilgan barcha filmlarning rejissyori Ayub Shahobiddinov bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni. Rejissyor har bir filmida kichkina bo'lsa-da bir dunyo yaratadi. Uning vazifasi o'z dunyosini shiorlarga aylanib qolishidan asrash. Har bir filmimda hayotga moslashavermaydigan, dunyoqarashi o'zgacha odamlar taqdirini ko'rsatishga harakat qilaman. Bu holat meni ko'proq qiziqtiradi. Menga e'tiroz bildirishadi. Tomoshabin baribir sen xohlagan narsalarni ko'rmaydi, faqat syujetni ko'radi. Agar shunday bo'lsa, umuman film olmaganim ma'qul. Ularning xohishi deb boshqacha ko'ngilli personaj hayotini sxematik darajada tasvirlash bilan ish bitmaydi. Umuman olganda hamma savollarga javob qaytarish shart emas. San'at asarining o'zi savol, uning umri o'sha savollarga javob topilishi bilan tugaydi. Bu fikrlar zamonaviy o'zbek kino san'atida o'z dastxatiga ega iste'dodli kinorejissyor Ayub Shahobiddinovga tegishli. Bu rejissyorning o'ziga xos jihatlaridan biri shundaki, u zamona talablari bilan hamqadam yashaydigan hozir javob, sermahsul ijodkorlar sirasiga kirmaydi. Lekin biz buni uning kamchiligi deb emas, balki bugun ko'pchilik kino ijodkorlarda yetishmayotgan, balki bizning ko'zimiz ilg'amayotgan fazilati deb qabul qildik. Abdulhamid Cho'lpon hikoyasi asosida film ishlash arafasida turganida, o'sha paytdagi kino arboblaridan biri "Bu asar sen bilan yolqinni kelajagingni hal qiladi" degan ekan. Ushbu film Moskvadagi Oliy kinematografiya institutini endigina tamomlab kelgan bu ikki iste'dodli yoshlarning katta kinodagi ilk jur'ati edi. Ozdomla. Hozircha bori shu. Qolganini keyin topib berarmiz. Uni ko'pchilik intiladigan davralarda uchratmaysiz. Omma nigohidan o'zini asrash uchun juda kamdan-kam hollarda intervyu beradi. Ayub Shahobiddinov haqiqati shunday. Ijodkorning o'zi emas, uning asari mashhur bo'lishi kerak. Ha, daryo qanchalik sokin oqsa, uning tubi shu qadar chuqur bo'lar ekan. Shu ma'noda sirtdan vazmin ko'ringan bu rejissyorning har bir filmlarida uning o'zidan kechayotgan, ichki dunyosidan xabar berayotgan tug'yonlarni his qilish mumkin. Bu qilgan ishing noto'g'ri. Nega? Nimasi noto'g'ri? Ayting, nimasi noto'g'ri? Robi. Menga endi farqi yo'q. Yoningizdan hech qayoqqa ketmayman. Agar siz Ayub Shahobiddinovning yuragining tub-tubida yashirinib yotgan haqiqatlardan xabar topmoqchi bo'lsangiz, uni har bir filmidagi qahramonlardan, ayniqsa O'to filmidagi Ubayning dunyosidan izlang. Men Said Ismoil, Said Nurmuhammad, Said Ubaydulloman. Meni xotinim tug'ilgan paytida o'lgan. Meni ismim hech qachon hech kimga baxt keltirmagan. Hatto o'zimga ham. Ayub, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Umuman bugungi o'zbek kinosini darajasi, saviyasi qay ahvolda? Shu narsa to'g'risida o'ylab kelyotdim, bitta kinoni ozginasini ko'rdim-da, o'sha bizga kommersiya kino deymiz, boshqa deymiz. Buni qarasam, saviyasidan qat'iy nazar, baribir shu kinolarimizda ancha hayotiylik bor ekan dedim. O'shaning uchun tomoshabin ko'proq ko'rsa kerak. Masalan,
avtorski kino deymiz masalan. Mualliflik kinoda masalan tog'i toshda o'tovda yashaydigan qanaqadir bir qahramonni ochib berish boshqa-yu, kadrda yaqqol o'zingni hayotingni, ota-ona bilan munosabat, do'stlar bilan sevgisiga bo'lgan munosabatni ko'rish. Oddiygina masalan shu erkalanishlar ham yoki qo'pol gapirish, o'sha hazil-huzurli munosabatlar to'g'rimi? Mana shu hammasini ancha jonli, tabiiy, o'sha har kuni ko'rsa bo'ladigan bo'lgani uchun ham tomoshabinni qiziqish ko'proq bo'ladi. Ota-onadan voz kechib bo'lmaydi. Yaxshimi, yomonmi? Bizdan o'tdi. Bizni kechiringlar. Ayo, bitta intervyuda aytgan ekansizki, erkinlik bu cheksiz telbalikdir. Siz hozir ham shu fikrdamisiz? Juda katta erkinlik bersa, o'sha siz boya aytayotgan saviya masalasi umuman notekislashib ketadi. Chunki mas'uliyat qolmasligi mumkin. O'sha mas'uliyat baribir bo'lish kerak. Erkinlik qaysi ma'noda erkinlik kerak? Erkinlik birovdan ko'chirmasdan, tabiiy o'zini hissiyoti, o'zini ichidan o'tgan narsasini butkulishi kerak emas narsalarni olib tashlab, ochib bera olsa, bu o'sha erkinlik deb o'ylayman. Meni o'g'lim boramas. Shu yashinda bo'lsin. Ana uni qalliq esa meni o'g'limni sevadi. Doim sevgan. Sen xunasi esa shuni bila turib unga sovchi qo'ydi. Hayda, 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 tezroq. Hayda sen-chi? Yolqin bilan hamkorlik masalasi. O'sha muallif, rejissyor sifatida o'sha hamkorlikdagi filmlaringiz boshqacharoq. Ikkalalaringizniki ham. Bo'lishi mumkin, chunki ssenariy yozish ham o'ziga yarasha katta mahorat talab qiladi deb o'ylayman. Men ssenarist emasman, men rejissyorman, shu sohaga o'qiganman. Qanchalik nima deydi, ssenarist bilan yaxshi til topishsa, rejissyor juda ham yaxshi. Kim aytgan bo'lsa ham, g'irt yolg'on aytibdi. Voy, qip-qizil tuhmat bu. Hech kim bilan axloqqa olmas. Hay, to'xta. Hay, hazillashdim. Telbani final haqida so'ramoqchi edim-da. Film boshqacharoq yakunlash mumkinmi? Menimcha mumkin edi-yu, bu darajada esda qolmasdi deb o'ylayman. Bu film bu boshi o'rtasi yomon, oxiri yaxshi degan ma'noda emas. Shu narsaga kelish kerak edi deb o'ylayman. Personaj o'zi umuman ssenariy o'qilganda boshidagi o'sha xonim sotishi, boshqasi qanaqadir bir jinnilikla qilib yurishi, umuman personaj ko'pchilik o'rgangandek chiroyli kiyini boshqa qilib yuradigan bir Koreya seriallaridagi personaj masligini ko'rgandan keyin ozgina ogiz ham kelmaydi-da, masalan shunaqa narsa bo'lgan o'qilayotganda, lekin o'sha oxiriga kelganda shu nima deydi, rus tilida nekommunikabelniy odam deydi, o'sha hayotga moslashmagan qanaqadir tish tirnog'i bilan o'sha o'zini kerakli narsasini egallab olgan odam yutadi-yu, shu narsasi yo'q odam, ozgina ojiz odam 2 daqiqada unda sipirib tashlash mumkin-da hayotni. Mana shu narsa nima deydi, turtki bo'lgan o'zi aslini olganda. Nima uchun bu personaj ko'p badiiy kengashda yetishgan, bunaqa telba kerakmi? Masalan, o'zbek kinosiga, o'zbek tomoshabiniga nima uchun ovoz tili keragi yo'q deb ko'p gapirishgan ssenariyni yomonlab, lekin menga o'sha oxiri ta'sir qilgan. Demak, shu nuqtai nazardan bu o'sha bolani o'ziga yarasha ertagiga yetkazishga harakat qilganman-da. Meni kechiring. Tinchingizni buzganim uchun kechiring. Meni behayo deb o'ylamang. Boshqa ilojim yo'q edi. Suhbatimiz butunlay kino dunyosi atrofida bo'lgani bilan lavhalarimizning barchasi teatr san'ati haqida bo'ladi. Chunki unutmang, ko'rsatuvimiz ikki buyuk san'atni bir nuqtada birlashtirishni o'z oldiga maqsad qilib qo'ygan. Bugungi ko'rsatuvimizdan boshlab esa biz respublikamizning barcha viloyatlarida faoliyat ko'rsatayotgan 37 ta teatr jamoalarining faoliyatlariga ham to'xtalmoqchimiz. Bu ishda bizga ko'makdosh bo'lish uchun teatr jonkuyarlarini hamkorlikka chorlaymiz. Teatringizda kechayotgan ijodiy jarayonlar, yangi spektakllar, yangiliklar haqida bizga video xabarlar yuboring. Ana shunda sizning teatringiz ko'rsatuvimiz qahramoniga aylanadi.
Ko'rsatuvimizning bugungi diqqat markazida esa Otaxon teatri, O'zbek milliy akademik drama teatri. Ayni kunlarda esa teatr bosh rassomi Baxtiyor To'rayev ham o'zining navbatdagi spektaklini premyeraga tayyorlamoqda. Asar grotesk komediya janrida bo'lib, Ko'chki deb nomlanadi. Aktyorlar repetitsiya jarayonida ijroning yangi usullari haqida, mavzu yuzasidan tez-tez fikr almashib turishibdi. Munozaralar ham bo'lib o'tyapti. Chunki bu janr nafaqat milliy teatr sahnasi uchun, balki o'zbek teatr san'ati dunyosi uchun ham yangilik bo'lishi kutilmoqda. Har holda rejissyor shunday fikrda. Bu tomoshabinga aytadigan gapi insonlar oqibatli bo'laydi. Erkaklar har qanday vaziyatda ham inson uchun kerakligini unutib qo'ymaylik. To'g'ri, bu bo'rttirma holatlarda kechadi. Nomantiqiy ko'rinishlarda kechadi, lekin tagida mantiq shunaqa bo'lishi kerakki, inson uchun kerak. Inson yashashi uchun tayanch faqat inson bo'ladi. Nomus haqida, erkaklarning nomusi haqida, ayollarni asrash haqida, umuman mana shu insonni unutib qo'ygan bir kerakli bir fazilatlari haqida. Munozaralar chog'ida eng faol ishtirok etayotgan ham, o'zining qimmatli maslahatlari bilan jamoaga katta yordam berayotgan ham, repetitsiya jarayonini erinmay kelib kuzatayotgan hamda ushbu spektakl taqdiriga befarq bo'la olmayotgan ham O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Farhod Abdullayev bo'ldi. Menga Baxtiyor To'rayev bu qilayotgan ishidagi menga janri yoqadi. O'sha men umuman harakatdagi spektakllarni yaxshi ko'raman. Shuning uchun o'sha bitta grotesk bor, bitta yuqori darajada o'yin ijro usullari bor. Shuning uchun menga qiziq bu spektakl. Iloji boricha qatnashishga harakat qilaman. Har bir yangi asar, har bir premyera aslida katta bir imtihon. Ayniqsa Ko'chki kabi yangicha yo'nalishdagi spektakllar. Bu ijodkorlar uchun ikki barobar mas'uliyat hamdir. Agar aktyorlar yaxshi shu janrda tushunib o'ynasa, tomoshabin tushunishi qiyin bo'lmaydi, yaxshi bo'ladi. Tomoshabin juda yaxshi tushunadi, nima deganda, absurd janrini o'zbek aktyorlari o'ynaganda o'zbek tomoshabin tushunadi deb o'ylayman. Agarda boshqa Yevropa aktyorlarini tushunmaydi, lekin bizani aktyorlar baribir ham o'sha realistik holatlar undan chiqib keta olmaydi. Albatta tushunarli bo'ladi. Qachongacha devanda o'tirib olib, ikkita aqlli gap gapirib, tomoshabinga o'zi tushungan gapini unga qaytarib o'tirasiz. Tomoshabin siz bilan birga izlansin, qiynalsin, topsin nima deyotganini. Keyin hazm qilsin. Ayub juda nima deydi? Kam ijod qiladigan rejissyorsiz. Nimaga? Shu tomoshabin o'sha telba o'tovga o'xshagan filmlarni ehtiyojini, bo'shlig'ini boshqa yengil-yelpi filmlar bilan to'ldirayotganiga achinaman, to'g'risi. Tug'ilgan fikrlarni, ideyalarni, yaxshi ssenariyalarni qo'liga tushib, masalan, ko'pchilik bilan ishlayman. O'sha o'zimga yoqsa, masalan, bundan ham tezroq olishim mumkin. Shu ko'proq menda anaqaga bog'liqdi. Endi mana ko'rib turibsiz, bir xil rejissyorlar bir yilda 3-ta, 4-ta premyera qilishga ulguryapti-da. Endi nima deyman? Men ularning hammaligini taniyman, o'zligini fikri bor deb o'ylayman. Yiliga 3-ta, 4-ta film olgan rejissyorlar ham bor. Hozir ham olishyapti. Endi qaysidir ma'noda anaqaga ham o'xshataman-da buni, nima deydi? Konveyer. Yo'q, shu bitta nimanidir sherasini bilib qolgandek, shu yopishib oladi-ku. Bu ham baribir qaysidir ma'noda obro' shuhrat olib keladi. O'ziga yarashib ko'chada tanishadi, faqat u to'g'risida gapirishadi, boshqacha muomalada bo'lishadi. Shu hammasi aldamasligi kerak deb o'ylayman, chunki o'sha birinchi erishgan yutug'ini kelib, masalan, qo'lidan ushlab tabriklab ketasiz-da, maza qildim deb. Keyin ikkinchisida shu narsa bar bo'yapti-ku. Takror bo'lgan. Uchinchisida undan ham takror bo'yapti. To'rtinchisida umuman nima uchun bunaqa bo'ldi deyishingiz ham mumkin. Men o'zim ham bir ikkita rejissyorlar bilan yaxshi tanishman, filmlari yoqadi, lekin 2 yil o'tmasdan umuman boshqacha. O'shani siz aytganda hali konveyer deydimi yoki o'sha bitta nuqtaga uravergandan keyin nimadir yoqmay qoladi-da. Suquvligi kamday,
Xotinim hali qisir deng. Qalqonda sellani deb qon yutib yurgan ekanman. Seni men haydamadim. O'zing ketding. O'tov filmi haqida so'ramoqchi edim. Nima, bilasizmi, siz yoshingizdagilar ni qiziqishlari, dunyo qarashlarini ekranda ko'rib kuzatib turibmiz. Lekin siz va sizning guruhingizdagilar nimagadir faqat o'sha bir tarixiy, jiddiy mavzularga tortadi-da. Masalan, oddiy bitta detalim sababchi bo'lishi mumkin-da. O'sha ideya topiladi-ku, deylik, o'sha tog'i toshda bitta televizor paydo bo'lishi masalan. Bu ham kinematografik ideya-da endi. Keyin shuni masalan o'ylanadi. Ssenarist shuni nima deydi? Butkul to'ldirib, boyitib beradi. Shu demak, o'sha qanaqadir liniyalar kerak bo'lgan, o'sha Said Ubaydulloh degan qahramon yaralgan. Keyin o'shaning o'g'li masalan, uni liniyasi ham masalan qiziq bo'lganda, oddiygina dumbilgina bitta yigit deb olsak, tog'i toshda o'sha otasi shunchalik qattiq uni himoya qilganda, shaharga ham jo'natmay. Ha? Qayoqqa? Armiyaga. Qani otdan tushcha, hech qayoqqa ketmaysan. Hech qayoqqa ketmaysan dedim. Yo'ldan qo'shay. Chiqda, chiqa. Tanqidga munosabat hamma ijodkorlarda bir xil emas. Balki jurnalistlar emas, kino tanqidchilar desak bo'ladi. Bugun biroz o'zlarini chegaralardan chekinganga o'xshab tuyulishadi. Sizga unaqa tuyulmaydimi? Tanqidga munosabatingiz. Iloji boricha nima deydi? Men o'zim qidirib yuraman o'zi shunaqa tanqidni. Keyin masalan, menga aytilmagan tanqidni, boshqa narsani yoki internetlardan ham bilib boshqa qilib ko'rsa bo'ladi. Masalan, unaqa narsalar ham bor-da. O'sha yozishgan masalan, bu o'tov kartinasida rejissyor o'zini qanaqadir rejissyorskiy palitrasi yetmayapti deganda, bitta o'sha kino shunas. Yoki shu ham masalan katta narsa-da, keyin nima uchun deysiz? U oddiy gap emas-ku masalan, deylik, ham aktyori yomon o'ynayapti yoki ham epizodning ritmi yomon desa, ertaga tuzatib olishingiz mumkin-da buni. Lekin palitra yetmayapti desiz, bu qanaqa topishingiz mumkin? Birdaniga men kuchli rejissyor bo'lib qolaman, ertaga to'g'irlab tashlayman deganingiz bilan buni qila olmaysiz, deymi? O'ylashga majbur qiladi. Shunaqa masalan tanqidlar bo'ladi. Haqiqatda ishlashga majbur qiladi. Meni sevasanmi? Meni sevasanmi? Yo'q. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Nodira Mahmudova Qo'shqor Norqobilning Biz ham odammiz asarini sahnalashtirishga tayyorlanmoqda. Bu ijodiy hamkorlikda Nodiraning tajribasi ko'proq albatta. Qo'shqor Norqobil uchun esa teatr olamiga qo'yilayotgan ilk qadam bo'ladi. Qizim, ko'zimga issiq ko'rinyapsiz. Yo'q, yo'q, otaxon. Kimgadir o'xshatyapsiz. Men bu yerlarga kelmaganman. Asar ayni damda o'qish jarayonida. Biz jarayondan xabardor bo'lish asnosida asarning nomiga ham e'tiborni qaratdik va bu borada rejissyorning fikrlari bilan qiziqdik. Bobojon, siz menga otamday aziz odamsiz. Ko'p yo'l yo'riqlar ko'rsatgansiz, ham nasihatlar qilgansiz. O'sha kichkina odam tragediyasi-da. O'sha boshida bitta nima prinsipi bo'lib odam, yo'q, men bu harom yo'lga yurmayman degan odam yurmaydi-da hech qachon. Kichkina odamni boshlab ketish oson. Mana mamnun qilsang yaxshi bo'ladi desa, qarasa rostdan foydali ekan, shu yo'l bilmaydiki oxiri voy bo'ladi. Baribir ham harom narsa teshib chiqadi deydi-ku xalqda. Shu narsalarga amal qilish kerak-da. Endi g'oya, asosiy g'oyasi men shundan anaqa qildim men. O'sha shaxs bo'lish kerak, ma'naviyat. Bu ta asosiy narsa. Asar qahramonlari zamondoshlarimiz. Ularning hayotlari, quvonch va tashvishlari ham bizga begona emas. Ularning barchasi siz va bizning yon atrofimizda yashaydigan oddiy, sodda, balki biroz to'porroq, balki qaysarroq, balki cho'rtkesarroq odamlar. Lekin har birining o'z taqdiri, o'z fojiyasi bor. Endi nima qilay? Endi hech bo'lsa oxirida mard bo'l. Aybingni tan ol.
Mana shu yerda aytyaptiki, ha deyapti. Bu yana ota o'zini aybdor qilyaptiki. Men dedi, o'shilar Qulmirzo bilan yurganimda dedi, harom aralashtirgan edi. Mana shuni kasriga qolyapman deyapti. O'zini aybdor qilyapti dedi. Ha. Demak, farzandni katta qilayotganda, boyiga yetayotganda, chaqaloqligida ham o'sha harom luqmani olib kelib bermaslik kerak degan bir falsafa bor bu yerda. Ko'rib turganingizdek, asar ishonchli qo'llarda. Demak, uning yaxshi natijasidan biz ham umidvormiz. Jarayonlarni kuzatishda davom etamiz. Birinchi muvaffaqiyat, birinchi sovrin, birinchi festival qaysi biri eng yorqin taassurot qoldirgan? Endi birinchisi baribir nisbatan yorqinroq bo'ladi, chunki o'sha Bakuda, o'sha yoshlar festivalida borganimizda birinchi marta bizani bayrog'imizni osib qo'yishgandi. O'shanda O'zbekiston nomidan o'sha bayrog'imiz turganiga boshqa bilmayman, lekin unga siz sabab bo'lgan. O'shanga ha, aytganman bir safar ham teskari osib qo'yishgandi, borib aytganman, shuni to'g'rilab qo'ygin deganman. Birinchi marta bir kinochilarni ichiga kirganimizda, qanaqa birinchi marta O'zbekistondan qanaqadir borganimizda shu paytgacha studentsan, o'quv ishlaring ha tushunsa bo'ladi deydi. Bu yerda professional rejissyor sifatida qanaqadir debyut qilishga. Bor yo'q shu ekan. Nima qilardi siranib? Telba. Qaysi aktyorlar bilan ishlash sizga qulay? Mana nima deydi? O'zining ampulasiga ega bo'lgan aktyorlar bilanmi yoki yangi qiyofalar bilan? Endi iloji boricha baribir o'sha intellektualni aktyor deyiladi. Shunga harakat qilish kerak deb o'ylayman. Shunaqa aktrisalar bor, masalan, Zulxumor Mo'minova, Nozim To'laxo'jayev. Ko'pchilik o'sha aynan tahlil qilib personajni yondashadi. Hozir hammaning familiyasini aytib chiqa olmayman-ku. Bor, shularga e'tibor berish kerak ko'proq deb o'ylayman. Ki kino shuni yoqtiradi deb o'ylayman. Masalan, agar teatrda bo'lsa, iloji boricha kraskasini ko'paytirib bersangiz, tomoshabinga yoqadi. Bu yerda gaplashish kerak tomoshabinni bilan, ichidan gaplashish kerak shu. O'g'lingdan qo'rqyapsanmi? Dardimni ko'raman Rustam. Mana ayni kunlarda ishga tushish arafasida turgan film haqida ham azroq gaplashsak. Bu film Kechikkan hayot deb nomlanadi. 30 yosh o'sha atrofidagi bo'lgan o'ziga yarasha qanaqadir bir kichkinagina krizis davrini ochishga harakat qiladi personajlar, 3ta voqeadan iborat. Bu ssenariy ustida hozir ish boshlaganmiz, xudo xolasi. 2 oyladan keyinmi, 2-3 oydan keyin syomkaga tushamiz, chunki yaqindagina bu filmni tushdim. Mana shu kunlarda endi aktyorlar haqida ham o'ylab ko'raman. Bu taniqli, yosh, umidli kinorejissyor Ayub Shahobiddinovning fikrlari edi. Ayub, vaqtingizni ayamasdan ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun sizga juda katta rahmat. O'ziga ham rahmat. Kelgusi ko'rsatuvimizga o'zbek kino san'atining eng salobatli aktyori O'zbekiston xalq artisti Ubaydulla Omonni taklif qilamiz. Sen san'atda o'zing emas, san'atni sev. Bu ibora deyarli barcha san'atkorlarga yod bo'lib ketgan. Lekin hamma ham ana shu haqiqat bilan yashay oladi deb ayta olmaymiz albatta. Lekin san'at yo'liga ana shunday beg'araz niyatlar bilan kirib kelgancha unda o'z dunyosini asrab yashayotgan ijodkorlar haqida o'ylaganingda o'zbek kino va teatr san'atining kelajagidan umid qila boshlaysan. Tilagimiz ularning soni ko'paysin. Xayr, salomat bo'ling.